Yashardik hamma qatori, odamlar qatorida qiyin kunlar ko'rib, yo'q yetmay qolsa madorim, so'rardim sabr yaxshi banda qatori. Hayronman odamlarni ko'rib, jazirama bo'lsa ham o'tirmasa horib, sovuq demasdan chet ellarga borib, oilam deb yonadi yaxshi banda qatori. Behuda o'tgan vaqtlar, yutqizilgan bu vaqtlar, ko'rdik qancha armonlar, qancha hayotiy xavflar. Katta bo'lgan sari ochilar ko'zimiz hayotga, liboy odam nimadir topgan, nimadir yo'qotgan. Yashab o'rganamiz savob nima, gunoh nima, har bir xatoni o'z badali borligin guvohiman. Esimda kurashgandik natijaga kelmaguncha, nech marta adashdik bugungi kunga yetmaguncha. Yoshlikda ko'p yurardik darbadar bu ko'chalarda, kun o'tgan sari yangi aloqalar ochilardi. Vaqt o'tkazardik asta kelajakni o'ylamasdan, hattoki tunda onam chaqirsa uyga kelmasdim. Kunlar, oylar, yillar o'tardi, o'yin kulgi osti. Qanday katta bo'lib qolganimizni sezmay qoldim rosti. Vaqt o'tib ortga qaytolmasdan eslagancha qoldik. Hayot tashvishlari kelib bo'larimizcha bo'ldik. Hayot sinar ekan hammani har xil dard bilan, kimlarni pul bilan, kimlarni muhabbat bilan, kimlarni sog'lik bilan, kimlarni nafrat bilan. Halol yashamaslik natijasi g'aflat bo'lar. Yomon odatlarga intilib o'tardi kunlar, keyin bildik hayotda kerak emas ekan bular. Zararga qoldirardik, sog'likni oldirardik, oldin o'ynagan padezni bichuklarga to'ldirardik. Xatolarimiz ko'zimizga ko'ringanda mayda, o'qmaganmiz kattalar ogohlantirsa qayta qara bugunga kelib afsuslanamiz eslaganda. Ichimdagi mehrni tashqaridan izlagandim, keldi payti ish ko'paydi, endi yurolmaymiz daydim. Achinish befoyda, aslo yoshligim kelmaydi qaytib. Necha minglab yo'llar, xayollarim mos qoldi. Rosti bir hisoblaganda kimni nechta do'st qoldi. Shamollar uchradi yillarim, bolalik kabi yulduzli butunlarim, o'ylab o'tadi bu tonglarim.